Bu Akramjon aka 70 yoshdalar. Namangan viloyati Norin tumani G'alaba qishlog'idan. Qarang, navralar tenxur insonlar bilan ishlab yuribdi. Chunki u bunga muhtoj. Sababi Akram aka va ayollari Havoxon ayaning boshlariga katta sinov keldi. Qizlarini bundan bir necha yillar oldin Toshkent viloyatiga ota-onasi vafot etgan yetimlik holatdagi bolaga turmushga berishgan. Kuyovi va qizlari shirindan shakar ikkita qiz ko'rishgan. Allohning sinovi kelib, eri xotin tuzlangan bonkani ochib, botulizm, ya'ni zaharlangan o'sha tuzlangan narsani yeb, birinchi qizlari vafot etadi. So'ngra 28 kundan keyin kuyovlari vafot etadi. Havoxon aya va Akram aka nabiralarini mana 4 yildan beri o'zlari boqib kelyapti. Sharoiti juda og'ir, haqdorlik holatida. Bu ro'parangizdagi Havoxon aya. Mana nabiralarini hech kimga bermayman deb o'zi otalikqa olib, o'zlari pensiyalarga amallab boqib kelyapti, lekin sharoit juda og'ir. Bolalarning yeb ichi, kiyim kechaklari, maktab darsliklari, kelinglar azizlar. Ushbu oilaga imkon qadar o'zingizni hissangizni qo'shing. Bu sizning qizlaringiz bolalaringiz-da? Qizimiz qizlar, ha. Necha yil bo'ldi vafot etganiga? 4-yil. Bil 4-yil. Nima bo'lib vafot etganida? Hali. Botulizm. Botulizm degan nimadan? So'qdan. So'qdan, ha? So'qdan zaharlandi. Bugun tug'ilgan kuni vafot etdi. Qizim. Qo'ydik. Toshkent viloyatiga beruvdingiz, ha? U bolani ham ota-onasi ham o'lib ketgan. O'tib ketdi ular. Bola bechora o'zi yetimdi. Endi buni olib kelib baxmasa bo'lmaydi. Yolg'izimizda yodgarlik. Hozir cho'chiysizda, mendan keyin nima bo'lar ekan degan qo'rquv bor sizda. Allohim. Nima qilamiz endi, iloji yo'q. Qizim katta bo'lsang kim bo'lasan? Men katta bo'lsam, vatanimga xizmat qiladigan odam bo'laman. Orzularing, yana qanday orzularing bor? Enam doim baxtimizga sog' bo'lishini. Ko'proq nimadan qo'rqasan, qizim? Ko'proq men enam vafot etishidan qo'rqaman. Ehson qilayotganlarni ham, ehsonlari ijobat kelsa, nima maqsadda qilayotgan bo'lsa, maqsadlariga yetsin. Tanlar sog' bo'lsin. Bolalarning orzu havasini ko'rsin. Mana aziz vatandoshlar, bugun 25-iyul. Bilasizlar, har payshanba ehsonni olib chiqib, juma kechga yopaman. Mana bugun videoni joylayapmiz, 25-iyul. Azizlar, kartalarimizda ko'p muammo bo'lyapti, juda ko'pchilik tushira olmayapti, chunki limit deb qolyapti ba'zida. 100 talik SMS-lar 5000, 10000 so'ladi-ku, bir kunda 100 ta SMS kelsa, 100 ta SMS'dan keyin limit to'liq bo'lib qolar ekan, ertasigacha kutish kerak ekan. O'shaning uchun azizlarim, hozir bu yerda hammasi Ipak yo'li bankini kartalarini qo'yganmiz. Mana tepada Ipak yo'li Uzcard, undan keyin Ipak yo'li Visa'ni ham so'mda ham dollar tashlasa bo'ladi. Undan keyin yana Visa, yana Ipak yo'li Humo'sini ham qo'yib qo'yganmiz. Hammasiga harakat qilib ko'rasizlar, chunki ko'p narsadan tushmayapti. Imkon qadar Ipak yo'li ilovasidan foydalansanglar, juda ham maqsadga muvofiq bo'ladi, ham pulimiz oson bo'ladi. Ertaga kechgacha azizlar, imkon qadar ushbu videoni haqiqiy haqdor oila ko'ryapsizlar. Ota-ona vafot etgan, ikkita bola yetim qolib ketgan, birdaniga otadan ham, onadan ham bolalar jonlar ayrilgan. Undan tashqari keksa otaxon va onaxonning qo'llarida qolib ketishgan. Kelinglar, imkon qadar ushbu oilamizga uy joy demaymiz. Bolalarni kelajakda yashashligi uchun, ta'mirlashlik uchun, uylari ham juda chatoq, uylarini ta'mirlab, bolalarning o'qishlariga sarflashlik uchun shu ikkala qariyaga qo'ldan kelgancha hammamiz hissamiz qo'shaylik. Imkon qadar videoni tarqatishga ham hissalar qo'shing. Ertaga kechga mana shuncha summa tushdi deb bu oilaga topshirib, duolarni olishdik. Bizga nasib aylasin. Qani, ketdik.